navbatdagi savol qabrdagi munkar va nakir so'roq qilish haqida ma'lumot berib o'tsangiz <coughs> bismillahi vassallotu vassallam ala rasullohi ba qabrdagi munkar va nakir haqidagi uzun hadisda imom muslim rivoyat qilgan hadisda barob ozibda hadisdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam insonni oxirgi hayot holatini gapirib berganlar o'shanda mo'min kishi agarda oxiratga ketish asnosida bo'lsa bu dunyoni oxirgi kuni bo'lsa hammamizni boshimizda bor bo'lgan kun qaysidir kunlardan bir kun biz uchun dunyoni oxirgi kuni oxiratda birinchi qadam qo'yish kunimiz bo'ladi mo'min uchun ham kofir uchun ham bu agarda shunday bo'lsa unga farishtalar keladi uni jonini olishlik yo'llarini uzun hadis bu o'shanda aytib berdilar va qabrga qo'yilganda inson qabrga qo'yilgandan keyin olloh subhana va taolo uni ruhini yana badaniga qaytarib beradi inson qabrda turg'iziladi inson turg'izilgandan keyin uni oldiga ikkita farishta keladi ikkita farishta keladi agar mo'min kishi bo'layotgan bo'lsa bu farishtalar go'zal bir suratda keladi o'shanda kelib turib ba'zi rivoyatlarda asvadani azraqqon deb kelgan kofir kishiga kelayotgan holatlarda qora rangli ko'zlari yashil bo'ladi deb kelgan ya'ni ko'zlari yashil qora rangli qo'rqinchli holatda bo'ladi bundan boshqa holatlari endi farishtalarni holati biz ko'rmaganmiz xabarlarda kelgan narsa shu uh, lekin har bir odam buni ko'radi albatta ko'ramiz o'sha munkar nakir farishtasi bu inson agar qabrda bo'lsa ham agar olovda yonib kuyib ketgan bo'lsa ham unga mana shu farishtalarni kelib savol javob qilishligi bo'ladi ular kelib turib insondan uchta savol beradi seni robbing kim dining nima va mana bu odamga nima deysan deb rasulullohni ko'rsatiladi agarda mo'min bo'layotgan bo'lsa robbim olloh dinim islom va nabiyim muhammad sallallohu alayhi vasallam deb javob beradi imtihonni savoli shu javobi bu hozir hammamiz uchun bor tayin bo'lgan narsa lekin bunga haqiqiy qalbida iymoni bor bo'lgan odamga o'sha kuni alloh taolo hidoyat beradi u odam javob bera oladi olloh hidoyat bermasa javob berolmaydi hech kim ammo munofiq bo'layotgan bo'lsa rasululloh aytganlarki ha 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 deydi ya'ni de gana, deydi, ha degani gapiraman de de deydi tili şey xoholab yani, de de da, hech narsa bir kalima olmaydi javob yo'q ayta olmaydi keyin aytadiki odamlar nima degan bo'lsa men ham deganman shuni ya'ni odamlar bir narsa degan ekan men ham dedim deganda la darayt sen hech bilmading ham deb turib o'sha paytda shunchalik qo'lidagi bir uradigan bir asbobi bilan uradi o'shanda shunchalik qichqiradiki uni inson va jindan boshqa hamma mavjudotlar eshitadi uni baqirg'ini deganlar ya'ni munkar va nakir farishtasi muhim ular uh, qabrda bo'ladigan farishtalar savol javob qiladigan farishtalar o'sha kundan alloh taolo o'zi sobit bersin uh, bizga eng muhimi u farishtalarni sifati emas bizga muhimi o'zimizni holatimiz o'sha kuni biz nima qilishimiz kerak degan o'sha <usuk> kun o'sha kunga tayyorlanishimiz kerak alloh taolo qur'onda aytadiki aolloh al taolo iymonli bandalarni iymon keltirgan kishilarni sobit kalima bilan ya'ni la ilaha illalloh kalimasi bilan dunyoda ham oxiratda ham sobit qadam qiladi degan oyatda ibn abbos roziyallohu anhu va fil axiro degani va fil qabr deganlar ya'ni qabrda aynan o'sha munkar nakir farishtasi kelgan paytda la ilaha illalloh kalimasi bilan alloh taolo odamni sobit qadam qiladi ya'ni la ilaha illalloh ollohdan boshqa haqiqiy mabud yo'q degan tushuncha qanchalik insonni qalbiga singsa qanchalik insonda tavhid singib mustahkam o'rnashgan bo'lsa o'sha odam o'sha qabrda mustahkam turadoigan odam bo'ladi fitnada ham sobit turayotgan odam shu bo'ladi o'lishda ham undan oldingi holatlarda hatto o'lguncha bo'lgan fitnalarda inson hayotida bo'layotgan sinovlarda hammasida insonni sobit turishligi mana shu la ilaha illallohni inson qalbida qanchalik darajada mustahkam o'rnashganligiga qarab bo'ladi alloh taolo hammamizni sobit qadam qilsin iymonimizda bardavom va istiqomatimizda davomiy qilsin o'sha kunlarda kunimizda Ta alloh taolo munkar nakirga yo'liqqan kunimizda o'zi oson qilsin hammamiz yo'liqadigan kun hammamiz shu farishtalarni bir kun ko'ramiz lekin qanday ko'ramiz o'sha muhim alloh taolo hammamizga o'zi yordam bersin allohim amin